Assalomu alaykum Greenline'ning hurmatli obunachilari. Shayxon Tohir tumani Tinchli mahallada 4,5 sotuvli avtorski proyektda qurib bitkazilgan uchastkamizda sotuvdi. Oldida ko'rishingizlar mumkin, kattagina axvat yeri bor, polnostyu sifatli mahsulotlarni qurib bitkazilgan. Sizlarga ko'rsatib tushuntirib beraman. Oldida mana 3-4 ta mashinaga joy qoldirib ketilgan, plus bo'ldi mana zelenoy zonaga joy, daraxtlik, xudo xohlasa o'rab qo'yilsa juda ham chiroyli bo'ladi. Uyimizda pashti yangi, hech kim yashamagan, polnostyu smart sistemalar qilingan. Uyimizda tayyor video naблюдение plus mana основной kotdi. Avtomatik eshik qo'yilgan, mashina kirib chiqishiga i mana bu yoqdan kichkina eshik qoldirilgan. Odam kirib chiqishiga mo'ljallangan. Fasadni videomizdan ko'rishingizlar mumkin, juda ham zo'r. Elitniy mahallada joylashgan, infrastrukturasi razvitiy joy. Buni ko'rishingizlar mumkin. Polnostyu smart sistemalar qo'yilgan. Eshikdan kirganda hol. Chap qo'limizda mana ikkinchi etajga podvalga tushadigan lestnitsalar akkuratni qilib qo'yilgan. Uy monolitdan qurib bitkazilgan, plus qizil sifatli g'ishtlardan qurib bitkazilgan. Eshikdan kirganimizda o'ng qo'lda garderobni. Bu yerda mana navesli parkovochna zona plus общий санузел. Mehmonlarga mo'ljallangan. Uyimizda общий 10 ta xona 2 ta binoga bo'lingan. Asosiy eshigimizdan kirganda kattagina ko'rishingiz mumkin zal, televizorlar bilan oilaviy o'tirgan mo'ljallangan joy. Mebel texnikasi bilan sotuvdi. Yaxshi sifatli mahsulotlarni qurib bitkazilgan plus. Uchastkamizda 2 ta bino, sizlarga buni ham ko'rsatib o'taman. Keyingi xonamizda mana kuxna. Уже тайер встроенный кухонный набор. Полностью минимализм стилда qurib bitkazilgan. Texnika, mebel hammasi sifatlilar ishlatilgan. Bu yerda mana bitta kladovochniy pomeshcheniye xona qoldirilgan. Ayollar ishlatishiga mo'ljallangan. Pardalar hammasi eng yaxshilari qo'yilgan. Sizlarga uchastkamizdan ikkinchi etajini ko'rsatib o'tamiz. İkinci etajga chiqqanimizda mesh komnatadan koridor, o'ng qo'limizda birinchi xona. Kabinetga mo'ljallangan. Uyda ishlaydigan odamlar uchun juda ham ma'qul keladi. Ichida yana ajoyib bitta xonasi bor. Uyda hamma narsa chet ellik ishlatilgan, aboylar, moyshi nemetskiy aboylar, kotelniklar juda ham zo'rlarda qilingan, ko'rishingizlar mumkin. Oldida kattagina axvat yeri bor. Bu yerda bitta sanozelga mo'ljallangan joy, hali santexnikasi qo'yilmagan. U yetib o'tganimda pastda sveza holatda. Keyingi xonamiz roditelskiy spalni. Bu yerda mana balkon bor. Kattagina balkon qoldirib ketilgan. Juda ham zo'r mahallada joylashgan. Kerakli hamma narsalar uchastkada tayyor holatda, o'zi xudo xohlasa mebellar bilan kirib yashashga tayyor. Bu yerda mana bitta sanuzel, sensorli sistemalar qo'yilgan. Maksimum eng yaxshi narsalar ishlatilgan qurilishda. Keyingi xonamiz garderobni. Plus bu xonamizning to'g'risida yana bitta xona bor. Bu как детская игровая. Endi sotib oladigan odamlar o'zingizlar to'g'rilab mo'ljallaysizlar. Детский спальня qilib qo'ysangiz ham bo'ladi, ilizi kabinet, ilizi малый зал. Bo'tta mana yana bitta spalni. Katta oila yashashi uchun hamma shart-sharoitlari bor. Shayxon Tohir tumani Tinchlik mahallada katta uchastka qidirib o'tganlar uchun juda ham ma'qul keladi. Eng oxirgi narsalardan qurib bitkazilgan uchastka. Sizlarga uchastkamizni podvalini ko'rsatib o'tamiz. Polnostyu sensorli sistemalar qo'yilgan podvalda.
Çap kolumuz adı. Birinci kone. Stabilizatörle kurşuyla mümkün. Şit. Üçte stabilizatör var. Uyga pul umumam ayalmagan. Kerakli hamma narsa qilingan. Keyingi xonamiz mana. Bo'ldi. Turetski hammam. Pastda ishlatilmagan. Bo'ldi duz. Xohlasa patretlar ilib, ya'ni elementlar qo'shsa, xudo xohlasa uy juda ham chiroyli bo'ladi. Bo'ldi mana mehmonlarga mo'ljallangan hojatxona. Chap qo'limizda. Bitta xona kak. Kinoteatr qo'ysanglar ham bo'ladi o'zi. Shunga planirovka qilingan, endi soqoladigan odamlar o'zingizga to'g'ri mo'ljallaysizlar. Bo'tta mana uyimizning yuriy kachelni joylashgan, sizlarga ko'rsatib o'taman. Eshikdan kirganda prochka, keyingi eshigimiz mana kachelni. En oxirgi en kerakli narsalar qilingan pol ustu. Tushunadigan odamlar ustida kelib ko'rsanglar bo'ladi. Plus bo'lsa 2ta spalni bor. Uyga mehmonlar keladigan bo'lsa, mehmonlarga mo'ljallangan spalnilar. Va bo'lsa daje planirovka bo'yicha zimniy sakka mo'ljallangan joy. Bir plus podvalda ko'cha chiqib ketgani, bitta eshik qoldirib ketilgan. Mana shu eshikdan ko'cha chiqib ketsa bo'ladi. Sizlarga uchastkamizning ikkinchi binosini ko'rsatib o'tamiz. Uchastkamizning mana ikkinchi binosini ko'chadan ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli. Plus bu yerda ham atdelni podval bor. Podvalda kachelni joylashgan. Uchastkamizda 2ta kachelnisi bor. I mana asosiy binomizning orqa tomonidan fasadni vidi. Juda ham chiroyli. I plus sizlarga ko'rsatish esdan chiqdi. Bu yerda mana avtomatik eshikdan kiriladi. Bitta mashinaga navesli joy qoldirilgan. Bu yerdan prema eshik qoldirilgan. Uyga kirib ketsa bo'ladi. Ro'za qilib keladigan bo'lsanglar ham mashinani orqa tomonlama olib kirib, shu eshikdan kirib ketsa bo'ladi. Avtomatik eshiklarni ham juda ham yaxshi sifatlilari qo'yilgan. Bo'ldi mana 3ta zimniy sakka mo'ljallangan joy. Uyda uje konditsionerlar qo'yilgan. Mana sizlarga ikkinchi binomizni ko'rsatib o'tamiz. Eshikdan kirganda to'g'rida sanozel joylashgan. Bu atelni binomiz. Ota-onaga mo'ljallangan xona. Uyda qariyalar bo'ladigan bo'lsa juda ham ma'qul keladi. Bitta spalni. Katta oynalar qoldirilgan. Yosh bolalar o'ynaydigan bo'lsa ham bemalol kuzatsa bo'ladi. Ichida o'zining garderobnisi. Kattagina garderobni. Bitta spalni, bitta sanuzel i plus televizor ko'rib o'tirsa ham bo'ladi. Mini mehmonxona. Uyda qariyalar bo'ladigan bo'lsa ham, ikkinchi etajga chiqishga qiynaladigan odamlar bo'lsa juda ham ma'qul keladi. Spalni, sanuzel bo'tta mana endi bitta o'tirgani. Xona i plus o'zining garderobnisi bilan. Elizi sotib oladigan odamlar o'zingizga to'g'ri mo'ljallaysizlar. Uchastkamizning pluslari juda ham ko'p. Keb ustida bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Qurilish juda ham mustahkam bo'lgan. Narxlari kelishiladi. Pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.